yaqinman Allohdan dedi. Shuning uchun Allohdan uyalgan hammadan uyaladi. Allohdan uyalmaganni uni hayosi yasama bo'ladi. Endi men mu'minman deb zino qilish u gap yolg'on. Mu'min zino qilmaydi. Hech bo'lmasa mana shu so'zlar esda turadi, shu so'zlarga ishonsa bormaydi. Yaqinlashmaydi. Qanday bu mu'min iymonim bor desada, uni qilsa qo'rqmaganligi chiqadi-ku. Shuning uchun sarvar olam aytibdilar. Qo'rqmay shu ishni qilgandan keyin uni mu'min deb bo'lmaydi. Agar iymon bo'lsa, iymon bu ishga yo'l qo'ymaydi. Yaxshi odamlarni, taqvo, ibodatlik, Allohda yurgan odamlarni orqasidan ko'p gaplar gapirishadi. Ko'zim bilan ko'rdim ham deyishadi. Mana shunday qilibdi. Iymoni bor odam ikki dunyo u ishni qilmaydi. Ayniqsa yoshligida, kuchi quvvati bor paytida qilmagan ishini yoshi o'tgandan keyin umuman qilmaydi. Uylanish boshqa, nikoh qilib xotin olish boshqa, esingizdan chiqazmang. Zino boshqa. O'rtog'ini xotini bilan o'ynashib yuradiganlar bor. Har kuni erini ko'rib choy ichib o'tiradi. Odammi u? Musulmonchilikni qo'yib turing, mo'minchilikni qo'yib turing. Hayvon u. Unga ham Xudo shunday ishlarni tayyorlab qo'ygan, hali ko'radi. U ko'chada bir buzuqlik, u bir boshqa yana bir zino, lekin tuzini ichib, ovqatini yeb, do'stim deb turib bunday ishlarni qilishlik. Odam zotni ko'rinish bir, boya aytganimdek. Bir xil odam bor, joningizni fido qilgingiz keladi, halolligiga, pokligiga. Xuddi shunga o'xshagan bir odam bor. Qandaqa o'lim topib uni birdalab olsangiz ham achchig'ingiz, g'azabingiz bosilmaydi uni qilayotgan ishlariga. Inson iymon, ishonchni yo'qotsa, odamiylik, ma'naviyat kelsa, hali maymun, voy maymun deymiz-ku, masxara qilamiz. Orqasi qizil maymun deb, undan battar sharmandachilikni qiladi. Hayvonni ori keladigan ishni qiladi inson, buzilsa, buzuq bo'lsa. Buzuq deydi-ku. Hayvon or qiladigan ishni insoniyatda aynigan qiladi. Zig'ircha tap tortmaydi. Yana Alloh taologa marhamat qilib aytadiki: "Va la tulqu bi aydikum ila tahluka." O'z qo'llaringiz bilan, o'z harakatingiz bilan, o'zingizni topgan pullaringiz bilan bilib turib o'zingizni baloga tashlamang, halokatga tashlamang. Xudo mol dunyo berdi. Bola chaqaga qiling, o'zingizga, kori xayrlarga, u oxiratga ham kerak. Mana puling qolib ketadi, muncha yugurma. O'sha pul ketadigani ham bor billasiz bilan, qolib ketmaydi. Qorong'i go'ringizni yoritib, oldingizda hamroh bo'lib turadi. Yetimga yedirsangiz, kiydirsangiz o'sha puldan, uy quyib bersangiz, to'yini uylantirib qo'ysangiz, uzatib qo'ysangiz, o'sha yugurib yurgan pulingiz sizga go'ringizgacha kirib, qabringizda qiyomatda hamroh bo'ladi.
shuncha topsam bor, shunday bo'lingki, shunday tijoratchi bo'ling, topganingizni o'zingiz bilan birga olib keting go'ringizga. To'g'ri, kapaningizni olib ketmaysiz. Shunday ish qilingki, o'shalaringiz sizga borsin. Mana masjidni nimaga qurdi u odam? Mana shunga sarflagani o'zi bilan birga bo'ladi. Hamma ketadi yig'lab go'ridan. Yo'l quradimi? Bog' qiladimi? Bitta yetimni kuldirib, yengi ko'ylak oldirib, yetim duoni bilmaydi. Shu kiyib xursand bo'lganda jannatiman during. Buni qilmaydi ko'p odam. Lekin da'vo qiladi. Men sendan taqvoman. Taqvoyini mol dunyoni sarf qilishingni ko'ring. Qanaqa taqvosi? Qachon Alloh qaysi bandasidan rozilik so'ragan? Qachon? Bandadan, o'zi yaratgan bandasidan rozimisan bandam deb qachon Alloh rozilik so'ragan? So'ragan bitta, ikkita insonlar, mana bittasi Hazrat Abu Bakrdan. Nima sabab? Saxovat, hamma narsalarini sadaqa qilib berib yubordilar. Kiyinishga kiyim qolmadi. Bandam, ayting Jabrail payg'ambargaki Abu Bakrdan so'rasin, mendan rozimi deb Alloh so'rattirdi. Buni Xudo berganda zinolarga sarflab, buzuqchilikka sarflab, o'zingizni pulingizga o'zingiz balo sotib olib, keyin dars sotib olib, o'sha zino bilan, zinoga sarflanganlik bilan o'zingizga bir baloni sotib olyapsiz. Kasofatni sotib olyapsiz. Keyin yurishmadi, ishim yurishmay qoldi. Esingizdan chiqdimi? Nima qildingiz o'zingiz? Yaxshi yurishyapti. Birovni jufti halolini yo'ldan urdingiz. Qattiq rasvo ish qildingiz. Ana o'sha ishingizga yarasha bu yoqda Parvardigor olam ham rahmatini bekitdi sizga. Faqat bu amaliyotda emas. Til zinolari bor. Ko'z zinolari bor. Bir ko'z tushdi bo'ldi. Qosasdan chiqib ketguncha qarash shartmi? Bo'yin qiyshayib qatib qolgancha qarash shartmi? Mashinani oborib daraxtga urguncha qarash shartmi? Iymon peshonaga yozib qo'yilmagan. Iymoni bor iymon. Mana shu yurish turishingizdan iymon bor yo'liga bilinaveradi. Qadam bosishingizdan, sarf va xarajatlaringizdan, muomalalaringizdan sizda qancha iymon borligi bilinib turadi. Shu aldiyman deb turadi bir xillar, shu namoz o'qiydi, shu aldasam deb turadi, shu bilinib turadi shuni shaytonligi. Shaytonligini bilinib ham aldanib qolasiz. Shu qanday aldab ketganini bilmaysiz. U ham mo'minman deb yuradi yana. Juda ko'p aldanamiz o'zimiz ham. Juda ko'p aldanaman men o'zim ham hayotda. Juda ko'p aldanyapman. Mayli Allohga qo'ydim hammasini. Men yutqizmayman. Aldangan yutqizmaydi. Aldagan yutqizadi. Aldagan yutqizadi baribir. Vaqtincha boshga g'am keladi, qiyinchilik keladi. Aldanib qoldingiz, ishondingiz birovga. Lekin bir kuni
uni shunday Xudo urib sizni yo'lingizni ochib yuboradi. Alhamdulillah o'zing haqsan deysiz. Ko'ramiz o'lmasak. Hammani oxirini har kim qilsa Rumiyni boya bir baytini eshitib yozib oluvdim-u, uncha esga kelmay turibdi. Jaloliddin Rumiy aytgan ekan: "Kasi ki aql nadorat bavay suxan hayf ast." Aqli yo'q odamga nasihat so'zlaganing hayf. Og'zingni charchatib unga gapirib o'tirma beaqlga. Guli ki bo'y nadorat bavay chaman hayf ast. Hidi yo'q, gulli ko'rinishiga chaman hayf, unga bog' hayf, hidi yo'q gulga. Sariki sajda nadorat bavay kafan hayf ast. Boshi umuman sajdaga tegmaganga kafan hayf. Kafan hayf unga deyilgan ekan. Azizlar, so'zni aytganda, eshitganda amal qiling, kam bo'lmaysiz. Masjiddan chiqqandan esdan chiqib qolmasin. Shuni mahkam ushlab, hayotga tatbiq qilib, bolalaringizga nasihat qilib, shularni yetkazishga harakat qiling. Endi bu halokatga keltiradigan narsalar juda ko'p hayotda. Halokatga keltiradigan narsa, zinoga sababchi bo'ladigan narsalardan bittasi diyonatsizlik. Dini yo'q, iymoni yo'qligi. Ikkinchi sabab ichkilik. Bu narsa erkakni ham ichiga kirgandan keyin, xotinni ham ichiga kirgandan keyin birinchi galda mana shunaqa zino ish qilishlarga boshlashni harakat qildiradi. O'shani tashashlik zinodan qaytishlik bo'ladi. Bir boyni xotini bir chiroyli taqvodorga oshiq bo'lib qoldi. Qanday qilib shu yigitni qo'lga kirsam? Bir kuni eri yo'q paytda cho'risiga aytibdi, bir amallab shuni uyga kirgizib olaylik. Voydod, yordam beringlar deb qolibdi. Taqvo chiroyli yigit o'tib ketyapti. Yordam bering, men hozir o'ldiradi, hozirsa lippayt hali uyga kirgandan keyin eshikni quplashibdi-da. Endi qo'lga tushdimi rohib, taqvodor, men seni yaxshi ko'raman deb. Men bilan men shu zino ish qilasan. Unamasang, mana u chaqaloq yotibdi, cho'rini bolasi, buni o'ldirasan. Yoki mana bu bir piyola mayni aroqni ichasan. Yo, men taqvoman, men masjidga namoz o'qigani ketyotgandim. Yo, uchovidan bittasini qilasan. Bo'lmasam hozir dod deymiz, eri chaqiraman, boshqani chaqiraman, boshingga tushadi. Sharmanda bo'lmaydi debdi. Ke bolani o'ldirgan yomon, zino qilgan yomon, mana shu bir piyola aroqni ichib qochib chiqib ketay debdi-da, haligini shunday ichibdi. O'tkir ekanmi? Ichgandan keyin o'zidan o'zi hiringlab ayolga qo'li ketga uribdi. Mast bo'lib ayolga qo'lini uzatib uribdi. Ani bola xalaqit beryapti, tepvordi, bir tepganigan chaqaloq ham o'lib. Ayol bilan zino ish qilibdi. Rasvo raddi bo'libdi. Bitta o'shani ichdi, ikkita jinoyat qildi. Shuning uchun Alloh buni harom qilgan sizni biz insonlarga, mu'minlarga. Bu hamma ish mana shundan bo'lib ketyapti. Endi bundan ham hali giyohvandlik oshib tushdi. Bu giyoh bittada o'rganar ekan, qo'yar ekan. Ikkita, uchta qilish hojati, bir marta o'rganitilsa, shunga mubtalo bo'lib qolinyapti. Bu ham mana shu
otalarni o'g'lim mana o'tir.